Florence bo'ladimi? Florence Italiya shu tarafda. Bu pizza Italiya. Nima bunda sen boshqa tarafga o'tding? Ular qana 10 yil tushib ketdi, bormay qo'ydik-da. Penalti. Shayba. Ofsayd. Rossiyskiy urib qo'ydi-yu. Keanu toshdi. Bo'lsin. Alaqa. Soklar har bir qana. Ofsayd. Yana bu. Qanot hakami. Bakov. Yo'q hakam. Yo'q hakam. Qanot hakami yetsasiz. Qizil iblislar. Esmasin. Ya men bilmadim. Shunaqa ham o'tib qoladi. Voy. Davay. Ya bilan javob bersinlar. Yo'q. Video yetadi. Nima yapman? Ya qattan qazib bo'lmaydi. Ko'chalar. Tanlab oladi. Yaxshi chiqaradi. Kirsov. Zo'r variant bor. Choyingizga savol yur. Ana, haqiqatan bor ekani. Mana, nima yo'q. Ay, u nana otdi. Nima emas mana? Yo'q, yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Ot, mana bilardim. Nima?